assalomu alaykum hurmatli obunachilar sizlarga bugun e, angus o'najinni ko'rsatamiz sotiladigan e, bog'otda shu onajin sotiladi ekan videoni качествоsini e'tibor bermaysizlar hurmatli obunachilar kaчeстvasi uchun uzur so'raymiz manga telegramdan tashlab berdilar bu videoni shuning uchun uzr so'raymiz главный bu yerda molni ko'rinishi ma'lumotlari telefon nomerlari bor qiziqadigan odamlar uchun sotib olsangizlar nomerlarini chiqarib qo'yamiz E, onajinni yoshi o'n yetti oylik ekan molni живой vesina kelsak uch yuz ellik kilo to'rt yuz kiloni orasida deb turibdilar e, narxini kelsak qirq ikki ming so'mdan aytib turibdilar живой vesini kelishib beraman deb turibdi ekranda nomerlar bo'ladi telefon qilib kelishib olaverasizlar sog' bo'ling salomat bo'ling hammani ishlariga omad videoni oxirigada ko'rib olishlaringiz mumkin